13-iyul kuni Namangan viloyati Kosonsoy tumanida sel kelishi oqibatida 8 nafar fuqaro vafot etib, 6 nafar fuqaro tan jarohati olgan edi. 20-iyul kuni kechki soat 20:30-21:00 atrofida Namangan viloyatida kuchli jala yog'ishi oqibatida yana qator tumanlarda yo'llarda suv to'planishi, suv toshqinlari kuzatildi. Jumladan, Pop tumanidagi tog'li hududda joylashgan Imomata mahalla fuqarolari yig'inida soydan kelgan suv bir necha avtomobilni oqizib ketgani aytilmoqda. Muxbirimiz Davlatobod tumaniga kelgan sel va yetkazilgan zararlar haqida xabar beradi. Qurbon hayit kuni kechki payt havoning o'zgarishi Namangan viloyatining tog'oldi tumanlarida, Duol, Namangan shahri, To'raqo'rg'on, Pop, Uychi tumanlarida kuchli yomg'irlarga sabab bo'ldi. Natijada shahar ko'chalari suvga to'lib, haydovchilar uchun noqulayliklar tug'dirdi. Davlatobod tumanining Yuksalish mahallasiga sel keldi. Sel kelgan paytda biz uyda edik. Qutqaruvchilar kelib qutqarildi. Hech kim jabrlanmadi. Hamma sog'-omon. Shularga kattakon rahmat. Mana hokimiyatlardan, hamma joylardan odam kelib, kechasi bilan mana tinmay mehnat qilishdi, ishlashdi, shehdagilarga yordam qilishdi. Sel kelish natijasida mahallalarimizda, ko'p qavatli uylarimizda podvallar suvga to'ldi. Lekin tezkorlik bilan ish tashkil qilindi va aholini xavfsizligini ta'minlab, xavfsiz joylarga ko'chirildi. Xudoga shukr, hech qanaqangi aholi o'rtasida jabrlanganlar bo'lmadi. Faqat mana shu yertola qismlariga suv to'ldi. Voqea joyiga kechqurun 21:00 da viloyat hokimi, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi, ichki ishlar idoralari rahbarlari yetib keldilar. Hamkorlikdagi harakatlar tufayli talofatlarning oldi olindi. Mahallada sel kelishi 3 ta ko'p qavatli uyning yertola qismini suvga to'ldirdi. Aholi xavfsiz joyga ko'chirilib, tuni bilan suvni chiqarish, tabiiy ofat oqibatlarini tugatish ishlari to'xtatilmadi. Namangan viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi gidrometeorologik jarayonlarga ta'sir ko'rsatish va monitoring qilish markazidan olingan xabarga ko'ra, soat 14:30 chamasida Qirg'iziston Respublikasining Olabuqa tumani hududi tomonidan O'zbekiston Respublikasi hududiga kuchli yomg'irli bulut oqimi kirib kelayotganligi to'g'risida xabar olindi. Xabar olingandan so'ng zudlik bilan favqulodda vaziyatlar davlat quy tizimlari ogohlantirilib, zudlik bilan soy bo'ylab joylashgan aholini ogohlantirilishi, kirib kelayotgan xavf to'g'risida xabardor etilganligi natijasida Qirg'iziston Respublikasidan kirib kelgan 75-80 metr kub sekundlik sel oqimi Kosonsoy va To'raqo'rg'on tumanlari orqali xavfsiz hududga, ya'ni Sirdaryo daryosiga o'tkazib yuborildi. Yoqqan kuchli yomg'ir natijasida Davlatobod tumani Yuksalish massivida suv oqimi relyef bo'yicha ushbu hudud orqali oqib o'tib ketgan. Ushbu suv oqimi o'tib ketish jarayoni kutilganligi hamda o'sha o'tib ketishi gumonlanganligi sababli massivda joylashgan 4-5-6-sonli ko'p qavatli uylardagi jami 150 ta xonadonda yashovchi barcha fuqarolar xavfsiz hududga ko'chirildi. O'z vaqtida olib borilgan harakatlar hamda maqsadli ravishda olib borilgan ishlar natijasida hech qanday fuqarolar tan jarohati olishi yoki bino yoki inshootlarning buzilish holatlari kuzatilmadi. Tabiiy ofat shu hududda baliq yetishtirayotgan tadbirkorlarning baliqlarini oqizib ketdi. Shuningdek, sel mahalladagi avtomobil yo'llariga ham qisman zarar yetkazdi. Ayni paytda viloyat yo'l qurilish boshqarmasi quruvchilari ko'rilgan talofatlarni bartaraf etish uchun zarur bo'lgan ishchi kuchi va texnikalarni jalb qilgan. Sel oqibatida 4N-438 Yuksalish mahallasiga olib boruvchi avtomobil yo'limizni 2 joydan 300 metr qismi sel oqibatida o'pirilgan. Bugun erta tongdan 10 ta qurilish avtomobillari bilan ushbu o'pirilgan joylarni bartaraf etyapmiz. Tabiat kutilmagan sinovlarni keltiradi. Bunday paytlarda sarosimaga tushmaslik, xotirjamlikda harakat qilish orqaligina uning sinovlariga bardosh berish mumkin. Viloyatda tabiiy ofat oqibatlari bartaraf etilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, Yoshlar.